Pulni birinchi ishlab topish, saqlash va ularni ko'paytirish — bu uchta навык, uchta ko'nikma va bu uchta katta ilm, san'at darajasidagi, ya'ni kerak bo'lsa, bu narsani investorlar san'at darajasida chiqarganlari o'sha dunyoda мировой bilamiz, Uorren Baffet. Demak, investitsiya sohasini mana shu pulni ishlab topish, saqlash va uni ko'paytirishga bo'lgan nimasi, ilmi, demak, yuqori san'at darajasida chiqadi. Ho'p, undan tashqari doimiy ravishda investitsiya qilishda pulni ishlamay yotishiga yo'l qo'ymaydi ular. Asosan ular aksiyalarga, ko'chmas mulklarga yoki endi rivojlanib kelayotgan kompaniyalarga pul tikishadi va u o'sha pulni, demak, sarmoya sifatida shakllantirishadi. Keyingisi — xarajatlarni doimo kuzatib borish. Demak, ular doimiy ravishda xarajatlarni nazorat qilishadi va doimiy ravishda xarajatlarni kuzatib borishadi. Xarajat